Yigitlar, o'ylanaylik. Kecha restoranga boruvdik, kecha maktabga boruvdik. Mana bittadan ikkitadan bolali bo'lib, ayrimlarimiz nevarali bo'lib turibmiz. Lekin hali ham 15 yasharda qolib turibmiz. Hali ham kallamizda g'am, tezroq chiqib turib do'konda ochsam, tezroq chiqib pulni topsam, tezroq chiqib telefonni quchoqlasam. O'ylanaylik. Oqsoqollardan so'ranglar, 25 yashar yigitlar qizdan Olimjon aka, nazaringizda, hayolingizda shunaqa-da, nechaga kirdingiz? Ana 70 ga kirib tosh ekan. 25 yashar ekan nazarida. Faqat rukudan turayotganda bilyapti 75 ga kirganini. Sajdadan o'tirib turayotganda qiylangandan bilyapti. Yigitlar, ad-dunya sa'a faj'alha ta'a degan Rasululloh. Dunyo bir soatlik umr bor yo'g'i. Ana shu bir soatni toatga aylantirib qo'y.